Og'ir bo'lsa ham aytaman. Qadrimiz pulimizning og'irligiga qarab o'lchanadigan zamonga keldik. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz bilan har doimkidek Blogger Time kanalidasiz va siz bilan Kaminev Kamtarim. Aziz do'stlar, pul rol o'ynamaydigan, pulning besi bosmaydigan vaqtlar kelmoqda. Har doimgidek hamma ham bir xil bo'lavermaydi. Buni siz ham biz ham bilamiz. Shunday insonlar borki, haqiqat uchun qonunlarning ustuvorligi uchun kurashadigan insonlar bor. Vaholanki, ularga sud 2 yil, 5 yil, 10 yil, 20 yil qamoq jazosi bersa ham qaytib chiqib yana shu haqiqat yo'lida davom etishadi. Demoqchi bo'lganim, ko'pchilik bilgan va ko'pchilik kutgan O'zbekistonni mehrini qozongan O'zbekiston xalqini farzandi, asl farzandi O'zbekiston uchun, O'zbek xalqi uchun jonini beradigan, o'z huquqlarini O'zbek xalqi uchun kurashadigan insonimiz, ustozimiz, blogerimiz, jurnalistimiz hozirgi kunda Taftishus axborot agentligi jurnalisti, maxsus jurnalisti Elyorbek Tajibayev haqida. Esingizda bo'lsa, sal oldinroq Elyorbek Tajibayev qamoqdan chiqqanligi va 3 yil bunga qamoq jazosi berilganligi esingizda bo'lsa kerak. Yaqin soniyalarda Elyorbek Tajibayev o'zining YouTube kanallariga videoni joyladi, biz ham sizga taqdim qilamiz. Aziz do'stlar, albatta ishoning. Albatta, haqiqat uchun sizning haqiqatlaringiz uchun haqiqat yo'lida kurashadigan blogger jurnalistlar hali ham bor. Biz bilan birga bo'ling va videoni tomosha qilib, albatta like'larni bosing. Biz uchun emas, Elyorbek Tajibayev uchun bu video kengroq tarqalishligi uchun. Aytganimizdek shunaqa zamonga yetib keldik. Shunaqa vaqtlarga yetib keldik. Qadrimiz pul bilan o'lchanadigan zamonga keldik. Joningiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Videoni tomosha qiling, marhamat. Rahmat hammaga. U jaholatdan ma'rifat izladi. Azoblardan hikmat izladi. Düşmanlar içinden Çin dost izledi. Sabır bardoş bilen sınavlardan öttü. Anglab yetgani o'z xalqining mehri. O'z elining muhabbati. Elning duosi unga yor bo'ldi. Thank you.
آدمی ایرسن دیمه که آدمی آیی کم یو خلقه میدن غمی حضرت